Bizlar qo'g'irchog'u, falak qo'g'irchoqboz. Bu so'zim chin so'zdir, emasdir majoz. Yo'qlik sandig'iga bir tushamiz. Vujud pallasida o'ynagach bir oz. Masjidga ketgandim bir niyoz uchun. Rost aytsam, o'ylama hech namoz uchun. Joy namoz o'g'irlab edim eskibdi. Yana asta keldim joy namoz uchun. Muftiy, sendan ko'ra purkorroqdirmiz. O'tamas bo'lsak ham hushyorroqdirmiz. Biz tok qonun ichamiz, sen odam qonun. Insof qil, qaysimiz xunxorroqdirmiz. Men keldimu dunyo ko'rdimu foyda. Ketsam martabasi osharmi qayda? Hech kim tushuntirib bera olmadi. Kelishim, ketishim sababi qayda? Do'zax u jannatni kim ko'rgan ey dil? U dunyo xabarin kim bergan ey dil? Qo'rquv umidimiz shulardan, ammo nomu nishonasin kim bilgan ey dil? Hushyor bo'lsam mendan xursandlik yiroq. Mast bo'lsam aqlimdan ajrayman biroq. Maslugu hushyorlik oralig'i bor. Hayot shu, unga qul bo'lsam yaxshiroq. Dunyoda ulug' so'z Qur'on o'qilur. U ham mudom emas, ahyon o'qilur. Piyola chetida bir oyat borki, har joyda hamisha hamon o'qilur. Mastni ta'na qilma, ichmasang sagar. G'iybat doston qilma, bo'lma hiylagar. Kekkaya ko'rma hechmay ichmayman deb. Sening qilmishlaring bundan 5 battar. Jannatda ham xo'ru hammay bo'larmish. Hammasi mo'l-ko'lu nomay bo'larmish. Biz mayu ma'shuqni sevsak arziydi, chunki oqibat ham shunday.